ingliz tilida 1 milliondan ortiq so'z bor ekan. IELTS 7 olishim uchun nechta so'z bilishim kerak? IELTS 7 olishingiz uchun menimcha 7000 ta so'z bilishingiz kerak. Agar shuni to'g'ri 7000 8000 ta so'z bilishingiz kerak deb hisoblayman, chunki men o'zim yaqinda shunaqa saytlar bitta bolatda jo'natib qoldi. 7 nechta so'z bilaman, mana o'sha vocabulary size ma'noglovchi sayt ekan. O'sha endi hamma savollarga to'g'ri javob bersangiz chiqarib beradi. Men esimda yo'q hozir nechta chiqqani. Menda adashmasam 20000 taga yaqin chiqdimi? 15-20000 ta atrofida chiqdi adashmasam. 10000 ta bu maksimum so'z hisoblanadi. Lekin ingliz tilini foreign language sifatida o'rganganlar uchun 10000 ta bu juda top, juda yuqori level 10000 ta so'z bilish. IELTS da C1 darajaga chiqish uchun men hisoblayman o'sha 7000-8000 ta so'z bilish bilsa yaxshi, lekin qilmaydi, zarar qilmaydi.